Onam meni chiroyli tuqqan. Rohatini sen ko'rib yuribsan. Mazzami? Katta xolangni mazzasimi? Peshonangni qara. X chizib qo'ysa vertolyot qo'nadi. Qachon uylanasan? Uylanaman, dada. E, so'toq o'zi. Sep qo'yib yuboryapti. Solidor surkasanmiki, ammiak surkasanmiki? Assalomu alaykum tog'a, yaxshimisiz? Ya, alaykum assalom. Garshok uylar yo'qmi? Garshoy bor, nimaga? Bolamga kerak edi. Bolamga nechinchi yilsan? 2008. 2008 bo'lib turib uylanding, bolang bor. Ha? Давай, jigarlar. Sochimni oldimmi? Endi dadamning sochini ham olaman. Давай, давай. 30 yil avval uxlab yuborsa bo'lardi ekan. Bo'ldi, bo'ldi, shartingni bajaraman. Raqsmi? Raqsni iti bo'ladi. A, bu hayvon nima uylanmayapti desam, mana shu zaxta yotaverib uylanmaydigan bo'lib ketibdi-da. Mayka qo'y yog'i. Voy voy voy. Ha, hayvon 31 ga kiryapsan, uylan. Dada, uylanaman desam katta pul ketib qolar ekanda. Mebel olishim kerak, u qilishim kerak, bu qilishim kerak, e. Ha, dade mana shu hammasini strategiyasini tuzib qo'ygan. Shallaqi eshit. Play Market bilan App Store'dan tortib olsang bo'ladi. Mumkin degan ilova bor. Shuni tortsang, masalan, sen to'yingga mebel olmoqchimiz, to'g'rimi? Qaysi mebel magazinlarda скидка bo'layotganini ko'rsatadi. Бытовой texnika olmoqchi bo'lsang ham, qayerda nima скидка bo'layotganini ko'rsatadi. Xullas, O'zbekistonda magazinlarda nima скидка, nima aksiya bo'layotganini oziq-ovqatdan tortib sayohatgacha ko'rsatadigan platforma shu bo'ladi. Shu mumkin ilovasini ko'rib, seni to'yingni qilamiz, o'g'lim. E, rahmat, men tayyorlanay, dada bo'lmasa. Давай, qalamni uchini chiqar. Nimaga, dada? Списка yozamiz, to'yingga nima ketadi? Ha, dada, hop. 3 kilo bumaga. Bo'ldi, bo'ldi, aytaman. Assalomu alaykum, dada. Ya, va alaykum assalom. Kuyov bola qalay uylangandan keyin hayot? Hayot zo'r. Men bitta narsani tushunib yetdim. Keliningiz ham aytyapti, biz alohida yashaymiz. Hayvon, hayvon. Sen alohida yashamoqchisan-da, to'g'rimi? Ha. Yo, qo'ling tushir, bo'ldi, urinma, urinma. Hayvon, sen alohida yashamoqchisan, to'g'rimi? Ha, dada. Kelin aytdi, to'g'rimi? Kelinim aytdi. Bo'ldi, tayyorlaninglar, narsalar yig'ishtiringlar. Bo'ldi, dada, rahmat. Hop, hop, hop. E, alohida yashamay, man o'lay. Men sizga aytdimmi? Hozir dadamning xizmatini qilib o'tirganimizda issiq uyda kiraverdik. Yur, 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 yur.